Haydab yubordi, o'rtoq. Kir uyga kel. O'zi nimaga haydab yubordi ering? Nimamush, man befarosatmishman, tushunyapsanmi? O'rtoq, oyoq kiyimini yechmadingmi? Voy, esimdan chiqyapti, hozir tirnog'imni olaylik. Uni ustiga esim pastmish, hecham-de. Nima kiyyapti? Dazmolni o'chirmanman. Olinglar, o'zim pishirdim. Qizim, o'z uyingizda yashayvering. Rahmat. Eringiz o'zi nega haydab yubordi? Ovqatni yomon qilarmishman, hecham-de, unaqasi bo'lishi mumkin. Yana неаккуратный mishman. Boshingda bit yuribdi. Tegma, ketib qoladi. Keyin bitta o'zim zerikaman. Yana ovqatlanmayman. Yana ko'p gapirarmishman. Man o'zi bir og'iz gapiradigan odam bo'lsam, 10 ta gapirsa bitta javob qaytaraman. Shundoq odam ma'suma bo'lsam, ko'nglim toza bo'lsa, birovga yomonlik tilamasam, вообще ko'p gapirmayman man, bilasanmi o'zi ham. Zebo ering. Bilaman, yomon, pesun ustiga. Keldilar. Zebo, bo'ldi, arazlaverma. Iskandar Buildings mezbon loyihasida yig'ib qo'ygan pulga uy oldik. Endi ukam o'sha yerga chiqib ketadi, biz oyimiz bilan qolamiz, zo'r a? Nega ering ketib qoldi? Man shallaqimishman. Cho'zsammi man?